Qani, do'stlar, obunachilar, izlaymiz obunachimizga. Mana hozir kechqurun taksilar bo'ladi deb, taksilarga nima deydi, qo'lini issiqda chiqarib nima yuradiku, qoraymasligi uchun shu narsani oldik. Hozir mana yerda bir Matiz degan Matiz bor ekan, shunga boramiz, hozir ko'rsatamiz. Aka, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisiz, aka? Qarang, Ilyosbek Rek kanaliga obuna bo'gansizmi? Agar obuna bo'lgan bo'lsangiz, sovg'amiz bor. Mana sovg'a, anavi qo'lingizni qarab ketmasligiga. Taksimisiz? Shunday. Aka, как раз taksilarga yaxshi narsa. Obuna bo'lgan. Ha, Instagram kiring, aka, Ilyosbek Rek deb yozing. Ilyosbek. U ana shu birinchi chiqdi уже, qani. Mana. Уже akamiz obuna bo'lgan ekan. Aka, mana sizga mana bu sovg'a sizga. Sizlar.